Onu onu hani ot kintil işini. Kepik ki. Kepik ki de sürgen tüm onlar ha? Canı vallar. İyi işte hani. Zorga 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 tüm onu. Yeme gene ki. Yeme gene mi kadar bu da? Ütme yaptı bir yakta. Yeni kuru ütü yaptı. Yeni kuru ütü yaptı. Kepik yürüyüşüne kadar mı lan? Canı vallar. Ana varayım. Ot tükşendesi de böyle yeni tükşendesi. Keliler, keliler, keliler bir. Bir dakika doğru kele oraylar. Bir arada joyumuz kop. Kepeği de lan tok koydu. Ana varayım. Ha? Kaltar eşkeler, gelin. Bu kadar bunlar. Hakiki bu kadar. Bu kadar diyemiz o. O şeyler de hakiki bu kadar ki. Hoş da gene özüyle bulaslar. Hakiki rasistki. Champion Wenshang ne mi? Yine kabul edin ki. Oboraz yemleyiz, oboraz yemleyiz. Bol. Bunlar list içinde yürüyü vurup kepeğini meleğinden bulması yerini tamını bulup hadi yeşini. Onu yeşit hadi yani diyorum vallahi. Maşallah. Ana kepek sepik oydu yemeyiz ama yaramazlar. Ben vallahi gelip vallahi kodu yürüştüm. Daha halası. Sümkeye tuş kol yapsa? Ayıp koydum ha. Sot köpeği bilmez yani ben sümkeye çık oldum. Kongulu variantlarda bak olası. Anam oğlum. Kani kettik. İndiyen boşladık. Hamage assalamu aleyküm. Sancar Bey Üskelen Otomatlı oğlumun açıları. Ana bugün haptanın kurumadaki güller. Payşembe günü 14. noyabr 2024 yıl biz Farg'ona viloyat Farg'ona shahar 5 bo'ladamiz. Xurishda kelgan firmalar kelganmiz. Hurmatli aka-ukalar, xudo xolosa. Paltadashga buqalarimiz kelgan, yemga tayyor 2 dona kichkinasi bor-ku, ularni andeni ko'rsatib qo'yamiz. Xudo xolosa, chiroyli qazur qilib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisasi tugmachasini bosib obuna o'qisanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolar bunchalardan bo'lib ko'rishga Mesut otomatik aka ukalar. Xudo xolosa videoni oxirigacha ko'ring. Buni ular har bittasini dumidan tortib oyog'igacha, oyog'idan tortib quloqigacha ko'rsatib beramiz. Nomerlar ekranda qo'yiladigan nomerda WhatsApp, Telegram bo'lar, onlayn savdo ham qilib berishadi. Undan tashqari biz Telegram kanalimiz bor, Sanjirbek uzdim nomlangan. O'tib obuna o'qisanglar, akalar. Akamizni firma mazlumlar lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. O'shda mana yo'lda bo'yida afisha bor. O'sha afishani yoniga kelib, shunday mahnidan men mahnini o'rniga qo'yib, kelib, savdan qilasizlar. Belfort har xil. Xurshid aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ishlaringiz yaxshimi aka? Yana bir bor. Charchamasiz. Emassan. Sizimiz qilib, aka, tushunsiz. Xush keldik. Shu vaqt bo'ldi. Ishlaringiz yaxshimi? Shu paltara so'rayotgan obunachilarimizga, shu kenetlarimizga qolaversa, hamma-hammasiga avvalobor assalomu alaykum. Rahmat. Kimga? Mashinaqa go'zal narsalar keladigan bo'lsa, aha. Sifatli, nasldor, ulardan zaril bo'lsa mana beraveramiz. Xudo xolosa. Xudo xolosa. Uchtaga yordamchilaringiz tayyor. Ularni ichiga kiraylik. Bo'ldi. Bitta-bitta ko'raylik. Ko'ramiz. Xudo xolosa. Narxlari qanday? Narxlari chiroyli qilib beramiz. Xudo xolosa qo'ldan kelgancha molni mana bo'yini ham, kilosini ham hammaga aytib o'tirasiz. Narxlarni ham aytib o'tiramiz. Ketdik. Boshladik. Haydaylik. Qani ketdik. Mashalloh. Bitta kichkinasi mana. Bitta kichkinasi. Yana bitta kichkinasi ko'rsatib qo'yaman. Mollaringiz katta ekan-e, Xurshid aka. Katta mollar. Ichkariga kirganda bilinadi, bu firma yomon aldaydi. Tashqaridan aldaydi, akalar. O'shaning uchun agar mobodo kelsangiz, xudo xolosa, mol olgani kelganingizda yaxshi niyat bilan. Tashqaridan emas, tashqarida siz balandda turasiz-da. 80 santimetr tashqarimiz baland Sanjar aka. O'sha deganda, ichkariga kiring, oyoq kiyimni almashtirib olasiz. Shundoqdan kirib, ichkaridan kirib, ko'rishingizga arzigulik mollar degan. Haqiqatda katta mollar degan. Telefon qo'yaraman. Yana bir bor isbot bo'ldi. Ketdik, ketdik, ketdik. Oldi 500 kilo oshiqmi deyman, Xurshid aka? Oldi 500 kilo oshiqmi? Oldi 500 kilo oshiq. Mollarda uni kerak. Oldi 500 kilo oshiq. Mashalloh. Voy bu. Nechta aka? Sanjar aka 45 dona paltarashkamiz bor. 45 dona paltarashka. 45 dona paltarashkamiz.
Oldi 500 kilo tepasi. Hop. Ikkita kichkinamiz bor. Addenlar qilib ikkita kichkinamiz bor, ko'rsatib qo'yamiz. Ikkovini bitta joyga deganga 9 milliondan berib yuboramiz. Ikkita kichkinani, ha? Ikkita kichkinani. 9dan. 9dan 18. 10 bittasi. Avlik olcha. Ha, o'sha. Ota bolalari ham bormi? Ota bola bor. Bulla yurar har doim. Yo'q, e? Ota bola ikkalasi. Ikkalasi ota bolami ular? Bulla yuradi deb qo'yyapti. Buni qarang, haqiqatan bulla yuribdi. Bolasini asraydi-da. To'g'ri. Ajjon o'g'lim. Mana hali bitta kichkina. Bitta kichkinamiz o'sha sanjar aka. Ikkinchimiz o'na, shuni ham ko'rib ko'rsatib qo'ying. Yaxshi. Bu qolar lekin dahshat ekan. Vobshim. Mashallah. O, nomi? Mana kichkinani ko'rsatib qo'ying. Mana shu ikkovini olaman deganimga. Aha. O'sha uni kichkina ikkovini oq bilan sariqni olaman deganimga. Bo'ladi qoni. 9dan. 9dan. Bo'ldi. Buni ichida Mickey Mouse ham bor ekan. Asosan Greyford ekan, aka. Greyford, Mickey Mouse, qo'ng'ir, Avliko. Rossiyani qayerdan mollar aka bular? Altay. Altay. Qarang, Qulishda aka. Birinchi savolim, emi nima qildingizmi, qilmadingizmi? Qilindi. Nimaga qarshi? Hammasiga. Demak, hammasiga. Mashul antibiotiklardan urdik. Dermatitga qarshi qilmadingiz-a? Dermatitga yo'q, qilganim yo'q. Qilinmadi. Bo'ldi. O'zlar qilish bo'ladi? Ha, dermatitga. Lekin sizda karantin zona hammasi nazorat ostingizda. Nazorat ostida. Bo'ldi, tushunarli. Xullas, akalar, qaranglar. Endi biz sekin-sekin mollarni bo'ylariga keladigan bo'lsak, kichkinalarga, ancha biri 15 dan boshlab, u yog'i biri 40 deylik. Biri 50 ga ham borib qoladi. Biri 40 qoling. Kichkinasi biri 20 chiqadi, lekin biri 15 qoling bo'ldi. 5 sm, 3 sm hech narsa bo'pti, bo'yi pasaytiraylik. Lekin mana uni olsak 135 da, u orasida 150 lar yuribdi. Siz 140 qoling bo'pti. Nima dedingiz? 10 sm 5 sm. Ha. Ular nima ekan? Bunday o'ladigan bo'lsa 150 ga cho'rmonlar Sanjarbek. O'shani aytayapman-da. Mashalloh, lekin bu qo'llar zo'r ekan ama. Yendi kushandasi ekan bular, ha? Ama o'tin bersiz o'tin olmaydi-da. O'tin bersiz o'tin olmaydi. Jo'ni vallohi ular qarang. Sanjarbek har doimgidek. Aha. Cherishot. 12 ta viloyat bilan behijolat ishlayapmiz. Bo'ldi. Yeb ichishlari beton. Xudo xolos aka. O'tin, butun, xoshi, shoxshabi, любой narsani yeydi. Aha. Havo almashganlar hisobiga endi 1 1/2 tasi misol yo'talib netayotgan bo'lishi mumkin. Atak o'zimiz ham yo'talib yuribmiz mana. Nima bo'lyapti-da? Xudishda aka, o, mollar zo'r ekan. Menga yoqdi. Birinchi o'rinda menga yoqdi. Obdanchilik ham yo'qadi degan umiddamiz. Ha, xudo xolasi yoqadigan narsalar. Raza shuni oboradi emlaydi. Oboradi emlaydi. Nima deymiz aka, narxlarini? Narxlari shu go'zalda narxlari. Nech puldan? O'ta go'zal. Nech puldan go'zal aka? 14,5 milliondan 25 millionga Sanjarbek. 14,5 milliondan 25 million so'm. Qasini 14 qo'yaylik bo'pti, so'ramadim boshqa. Kami bor. 14 dan nechta qilib berasiz? 14 dan hech qancha emas Sanjarbek. Nechta? Shu oshib ketsa 3 ta yo 2 ta. 4 ta qilib bering. Chiqmaydi Sanjarbek. Bitta nuroniy insonga. Duosini olasiz aka. 14 dan 2 ta chiqarib beraman Sanjarbek. 2 ta. 4 ta qilib bering aka. Yo'q, chiqmaydi ta Sanjarbek. O'g'li musofirda bo'ladi, bitta nuroniy kelib qoladi. Bo'ldi. Duo qiladi aka. Beramiz. Duosini oling. Hop, mayli. Hop. Endi tepasini 23 desak qanday bo'ladi? Yo'q, 23 desa nima bo'lib qoladi-da? Keling qo'l 23 yarim. Bo'ladimi? Bo'ldi, gapingizni oldim. Agar 25, 24 bo'lsa oldini berdim. Oldin, ha? Bo'ldi, ketdi. Mana aka. Nechta qilib berasiz 24 dan? Bittasi mana. 24 dan mana bittasi. Bitta, ikkita, bir 6 ta chiqarib beraman. 6 ta? Endi qarab turing. Asosan mollaringiz necha puldan bitta? Aksariyat mollarimiz Sanjarbek deta shu 18 bilan 17 bilan 19 orasida. Bitta joyga qo'yig'i suyuqqa, ikkita kichinadan tashqari nechta edi? Qo'y buni qarang. 20, a, sonimi? Aha. 45 ta. 45 tasini ikkita kichinadan tashqari, aha, 45 tasini bitta joyga bo'shatishga aka. Bitta joyga bo'shatishga 18 dan berdim Sanjarbek. To'g'ri mo'ljallagan ekanman. O'zbek so'mida dasakasini qilib berasizmi? Qilib beraman. Ha? Qilib beraman. 17 berdimi? Yo'q. Qo'lni bering. Bo'ladiganini aytdim, talashmaydiganini qilib aytdim. Yo'q, savdo bo'ladi-da aka. Bo'ldimi? Bo'lsa aka. 17 2 dan. Nima dedingiz? Ko'zimga qarang.
Yetdizmi? Tavakkal 17 yarımdan. Bering aka, men matman. Yo'q, aka. 17 million 800 dan olib talbagacha qilib beraman. 300 mingdan ortiqcha pulimiz yo'q, qarz bo'lib qolamiz, aka. Tashab ketaverasiz bo'lganda. Unda qaray men. Molab ketyapti, barak olib ketyapti, o'shaning ichida qilib ketsin, qarz bo'lib olmaylik. Nima deysiz? Bitta joyga 17 yarimdan oxirgi talbagacha tashatib berdim. Joningiz sog' bo'lsin. Nima? Mikkilarimi? Ikkita bir xil. U joningni unaqa. Endi mana uni qarang. Ikkita bundan olasiz, ikkita qo'ng'ir olasiz. U! Buni qarang sizga, aka. Omo. Bitta narxini aytib qo'ying, 3 taka mashina kelasini. 17 yarimdan berdingiz-a? Ha, bitta joyga bo'lsa, berdi. Bo'ldi, ketdi. Ikkalasini ayting uni mikkilarda. Uni qarang. Bir xil ekan ikkalasi. Rasa aka topida. Obodasi yemlaysiz bo'ldi. Tassas bitta nima deydi? Ichki tashqi parazitlarga 3-4 gundan keyin qildirib qo'yasiz. Ketdi bu yog'i. Bir 10 kundan keyin albendi ichirib qo'yasiz. Ha, xuddi ishdagi. Ha? Shu bilan ketdi. Ketdi. Yana 10 kundan bir patta ichib qo'yasiz. Sanjarbek mollar bexijolat. Aha. Kim olsa ham baraka qiladi o'n narsalar. Xudo xolasa. Paltarashib so'rayotgan ko'pchilik bor edi, o'sha akalari bir olib kelib beraylik dedi. Mollar sifati hamma yo'q joyida. Birinchi sort preliminoy. Xudo xolasa 12 ta viloyat bilan shot orqali xohlagan usuliga faqat nima desam bo'ladi? Kreditga bering demasa bo'ldi. Bo'ldi. Kreditga bering demasa bo'ldi. Atak kreditga olaman deydigan bo'lsa, aha. Mana nima deydi? Rekvizit beraman. Ya kredit gapirmay qo'ying, men kanalimda. Men o'zi to'g'risi unaqa bu aytmayman. Yo'q, bu kreditga o'zi yo'q. Yo'q. Bir xilgina ana qilyapsiz-da. Shotdan. Sanjar bo'l shotdan. Telefon qilsa o'zlaridan gaplashavering. Yo'q, shotdan, shotdan. Shotdan shotga o'tkizsa bo'ladi. Ha, shotdan shotga tashab bersin deyapman. Kredit bo'ldi, kredit emas, kreditga emas. Tushunarli. Shotdan misol. Aha. Taka ana qilib tashab bersa misol, men rekvizit beraman. Shuni shotdan tashab bersa bo'ldi. Siz ona 2 ta mikkini narxini aytmadingiz aka? Aytdim-ku. Nech pul dedingiz? 35 million dedim-ku. 17 yandanmi? Ha. 30 so'mga bering 17 dan tavakkal. Yo'q, men Sanjarbek. Bitta bering ana shuni. Biroz talashmaydigan deyotgan, talashmaydigan aytaman. Lekin mana shu 19 millionlik mollar Sanjarbek. Nech pul o'tib berasiz? O'tib berdim. Nech pul o'tib berasiz? O'tib berishi bilan 35. Ayyo'q, qo'ysangiz-chi. Qo'y, unaqa qattiqlik qilmang aka. Bering. Xayrini qilib beraman, kelaversin odam. 500 ming xayrini qilib berasiz. Xayrini beraman. Xayrini qilib beraman. 500 ming qilib berasiz. Bo'l. Hayda, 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 hayda. Zo'r qildingsan. Hayda, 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 hayda. Uni o'qrang aka. Yomon bo'ladi hozir. Voy jonivorlar. Voy mashalloh. Bir kunda 5 kilo, 5 kilo, xudo xolasa ikkalasi. Buni qarang. Ketdim 46 ga tavakkal. Yo'q, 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 yo'q. Nech bo'l? 45. Ye, 47. Ketdi 47 ga. Bering 47 ga. Uchovini olsa 48. Yo'q, 48. Undan kami yo'q. Gapirildi Sanjarbek. Bo'ldi. Ho, qarang. Voy jonivorlar. Xudo qarang. Mashina qasam. Yana bitta olib keling, nima? Eldor aka, bitta olib keling, bitta. Bitta olib keling. Bitta olib keling, mashinalarga to'rtta qilamiz hozir. Ana qo'ng'ir ham ketadi, shoxlar borki, u ham yomon buni vositalar. Qarating. Shoxlarni ahamiyatga olmang. Ko'chatdi o'zini. Yomon katta bu qolar, ha, mashinalar. Olib keling, Eldor aka, olib keling. Voy jonina, uni qarang. Oqdan bo'yi kambas. Yo'q, yo'q. Ana uni ham qo'shib qo'yaring. To'xtating. Yaptı apkeni. O şahtı, şahtı apkeni, şahtı. Mana bir an zor bana. O ne şahtı yani haydi apkeni? O şahtı apkeni kaptan. Bunu yiyor var adı şimdi. Hazır. Ona nasıl çiçek şiri o kaldı da. O nasıl zor. O şimdi ona bir şahtı çıkardı. Bunu yiyor var adı. Koyuk suyu kalsa zor bulur ki. Hem ve yoktu sıkan kovapan küyümez ki. Doğru mu hoşçak ki? Ha. Apkeni, apkeni, apkeni. Şunca adam geri yaptı, şunca mal satılı yaptı. Ishlamasi yo'q. Ko'rdingizmi? Sanjarbek bo'ldi. Uzunligini ayting buni aka. 6 tasiga bitta gapiring aka. Xo'p, aytildi-ku. Nech pul aytdingiz? 24 dan o'zib ketaversin. Bitta o'tib bering, mana shu 6 ta bo'ldi aka. Bo'ldi, 2 million o'tib beraman. Bor bar aka. Office shotdan 2 million o'tib beradi mana. Ketdi. Ko'rdinglar-a? Office shotdan 2 million so'm o'tib beradi 6 tasiga. Qo'ng'ir hammasi mazasini qochiradi. Javob. Birinchi o'rinda Alloh. Lekin bo'laman deyapti. Mollar xudo xolasa bexijolat. Tersanchi kattalar ko'p ekan-a? Shu pashti. Shuni aytayapman-da.
70% mollar aksariyat katta. O men ketgandan keyin pijiz aynib qolmaydimi? 17.5 dan bekordan haq qo'yib berdim, berdim. Berdingiz-a? Qachon? Bizda aytilgan gap bajarilgan isboti bilan. Bo'ldi. Qachon bizda yolg'on yo'q, sanjar bor narsa. Hali 7 millionli mollaringiz videosini tashlab qo'ydingiz-ku? O'sha zo'di bo'ldi. Men aytaman-ku, sotiladigan narsa, aytilgan narsa kak polojni. Hali bizda anaqasi yo'q, kelgandan keyin tugab qoldi. Ha? Boshqasi yo'q. Aka tugab qoldi deyman, lekin isboti bilan aytaman. Videoga olib qo'yasiz, kak videoga olib siz guruhga tashlab qo'yib, Sanjarbek kirib ko'rasiz deb. Bor narsa bor deyladi-da. Tushunarli. Hurmatli ko'lar, tezda. Endi bitta narsada biz bitta ikkita olganga dastavkani nima qilamiz? Bitta ikkita olganga qilib beramiz Sanjarbek. Qanaqa bo'ladi deysiz? Qilib beramiz dastavka. Beriladi-da, vodiy bo'ylabki. Vodiy bo'ylab qilib beramiz dastavka. Hurmatli ko'lar, shoshib kelinglar, lekin mollar boqishga tayyor tavsiya qilaman. Voyda, dodida deganingiz foydasi yo'q. Sababi mol o'zi aytib turibdi nimaligini. Boqishga tayyor. Agar men imkoniyatim bo'lganda, men o'zim olardim, odasidan 4dan 5dami. Inshaalloh o'sha kuniga ham bizni yetkizsin. Molxonadan tom hozir bitta-bitta degan holatda sekin ana shunaqa bo'ladigan olib kelishni boshlaymiz. Men o'rnimga hozir silab olib turdinglar, keyin safardan birga-birga olamiz inshaalloh. Nima deysiz Xurshid aka? To'ppa to'g'ri. Xudo xolasa. Rahmat Xurshid aka, mollar uchun, narxlar uchun. Ammo bitta joyga olgan inson baraka qiladi. O'ta mazza qiladi. Mazza. Onani qarang-chi. Voy joningdan senlarni. Xudo xolasa. Shuncha odamga beryapmiz, baraka qilyapti, bundan keyin ham baraka qiladi. Xudo xolasa. Rahmat, hurmatli ko'lar. Salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.